Xo'p, demak, assalomu alaykum hammaga. Xo'p, demak, bugungi darsimiz o'tgan darsimizning davomi. Test driven development, acceptance test driven development ni davomi, behavior driven development. O'zi ikkiga bo'ldik. Test driven developmentda nima bo'ldi? Dasturchi avval savol beryapti. Agar buni yozsam, qanday natija beradi dedi. Keyin test yozildi. Masalan, agar dedi, mana buttonni bossam, keyin nima bo'ladi? Vakansiya orqali chiqadi. Demak, u keyin yozdi. U dasturchi agar buttonni bossa, keyin vakansiyalar buttonini bossa, keyin vakansiyalar chiqib kelishi kerak degan test yozdi. Endi ATDDda nima bo'ldi? Acceptance Test Driven Developmentda bu mijozni klienti, mijozni talabi o'rganildi. Mijoz yoki userlar, foydalanuvchilar talabi o'rganildi. Mijozlar aytdiki, mana bu knopkani bossangiz til o'zgarishi kerak, buni bossangiz bu qilish kerak dedi. Farqi demak birinchisi dasturchi aytdi, ikkinchisi mijoz. Keyin mijoz aytgandan keyin tester mijozning talabidan kelib chiqib kod yozadi, test yozadi. Aytadi, bu tugma bosilsa ma'lumotlar bazaga tushishi kerak dedi. Keyin developer shunga muvofiq test yozadi. Kod yozadi. Adashib ketdim. Demak, tester birinchi mijoz aytadi, bu knopka bosilsa ma'lumotlarim saqlansin. Men ismim palonchi, shu yil tug'ilganman deb mail kirityapti. Save deb bossa ma'lumotlar saqlanishi kerak deyapti mijoz. Endi QA test yozyapti. Palonchi agar bu knopkani bossa, save deb bossa saqlanishi kerak ekan, bazaga borib ma'lumotlar tushishi kerak ekan deyapti. Developer nima qiladi? Haqiqatda shunaqa bazaga borib tushadigan kod yozib beradi. Testerni yozgan kodidan o'tsa, keyin bu bazaga borib tushgan ishlagan bo'ladi, mijozning talabi qondirilgan bo'ladi. ATDD. Endi BDD, Behavior Driven Development. Xulq-atvor asosida dasturlash. Bu yerda testlar inson tilida yoziladi, barcha jamoat tushunadi. Misollar orqali dastur qanday ishlash kerakligi yoziladi. Hayotiy misol. Siz do'stingizga deysiz, agar foydalanuvchi parolni noto'g'ri kiritsa, xato chiqishi kerak. Bu test sifatida yoziladi va avtomatik tekshiriladi. Endi bunda given, when, then degan tushuncha bor. Bu Gherkin prinsipi deyiladi. Given, when, then. Bu 3 ta tizimda, ya'ni foydalanuvchi tizimga kirish sahifasida turadi. U noto'g'ri parol kiritsa, unga noto'g'ri parol kiritdi degan xabar chiqadi. Endi buni pastda yana soddaroq misol bilan tushuntirganmiz BDDni. O'zi BDD jamoat tushunishi uchun muhim. Texnik bo'lmagan odamlar ham dasturni tushunishi kerak. Ya'ni yuqoridagi ATDD bilan TDDda bular asosan tester bilan developer bor edi, mijozning talabi bor edi xolos. Endi BDDda Behavior Test Driven Developmentda texnik bo'lmagan odamlar ham dasturni bir ko'rganda tushunishi kerak. Testlar, ya'ni masalan kirdim, login knopkasini bosdim, saqladim, save bo'ldimi? Bo'ldi. O'shani bilish kerak. Ketma-ketlikda. Testlar oddiy tilda yoziladi. Agar foydalanuvchi shunday qilsa, shunday bo'lishi kerak. Bunday qilsa, bunday bo'lishi kerak. Boyagidek bazaga tushishi kerak, kod bu yoqqa kiritilishi kerak, fieldlar yozilishi kerak demaydi. Foydalanuvchi shuni qilsa, bunday bo'lishi kerak deydi. Va eng soddasi, oddiysi, hamma dasturchi, QA, biznes bir xil tilda gaplashadi. Hamma kod jihati aytilmaydi, baza so'zlari aytilmaydi, userning talablari nima, oddiy gaplashadi. Kodga oid xatti-harakatlar test bilan ancha tiniq bo'ladi. QA sifatida, ya'ni siz misollar orqali test tuzib berasiz. Siz biznes vakillar, PM, dasturchilar bilan o'rtadagi tarjimon bo'lasiz BDDda. Xo'p, yuqorida aytyapti TDDda kod sifati uchun muhim, ATDD to'g'ri mahsulot yaratish uchun muhim bo'lsa, BDD jamoat tuzilishi uchun muhim bo'ladi. Xo'p, shunday ekan, TDD, ATDD, BDD bu test yozishni keyin test qilish emas, avval rejalashtirish vositalari hisoblanadi. Ular yordamida siz xatoni dastlabki bosqichda aniqlaysiz, aniq talablarga asoslangan testlar yaratasiz va jamoani tilini birlashtiradigan bir umumiy jarayonda ishtirok etasiz. Endi bu yuqorida ham aytib o'tib ketdik, shift left atamasi bor edi. Shift left bu nimaga kerak degan narsani aytib o'tdik. Yuqorida emas, ya'ni o'tgan darsda aytgandik. Shift left bu degani testlashni imkon qadar erta boshlash. Ya'ni kod yozilib bo'lgandan keyin test qilish emas, balki loyiha boshlanishi bilan testga tayyorlanish. Nima uchun left? Chunki dasturiy hayot sikli, buni oldingi mavzuda o'tganmiz, birinchi adashmasam yuzakroq o'tganmiz, chuqur o'tgan ekanmiz buni. STLS, ya'ni Software Development Life Cycle'da grafikda chapdan o'ngga qarab ketganda yozganmiz, bunday aylanadi, toshbaqani to'g'rishda life cycle bor.
Testni chapga boshlanishga yaqinlashtirsak, bu shift left bo'lar ekanda, ya'ni o'zi klaviaturamizda chap tarafda shift bor o'zi. Birinchi boshlanish jarayoni shunday ketadi. Controldan tepada shift. Bu ham shuni inobatga olib shift left deb atashgan ekan. Ya'ni bu IT sohasida shift leftmi desa, loyiha shift left qilinganmi desa, ya'ni loyiha boshlanishidan test jarayoni boshlanganmi degan tushuncha bo'ladi. Bu ya'ni siz uchun bir skill bo'ladi. Masalan, sizdan so'rasa, shift left loyihalarda ishlaganmisiz desa, nima u shift left demaysiz ekansizda. Demak, ICT Kibik kitobida keltirilishicha shift left degani demak kamchiliklarni dastlabki bosqichda aniqlash bo'ladigan bir testlash dastur boshlanishi bilanoq testlash jarayoni boshlansa, bu shift left bo'lar ekan. Demak, bu nima uchun kerak shift left? Kamchiliklarni sraz, ya'ni boshlanishi bilanoq arzon bo'ladi muammoni topish va oson bo'ladi. Nimaga arzon bo'ladi degan birinchi darsimizda esingizda bo'lsa, QA nimaga kerak? Bug ikkinchi darsimizda buglar haqida edi. Chiqqan kichkina bug, endi bizning nazdimizda kichkina bo'lishi mumkin. Masalan, do'konga kiryapsiz, onlayn do'konga bitta narsani bitta sotib olmoqchisiz, bir bossangiz siz 4 ta bosilib ketdi, lekin sizga ko'rinmayapti front-endda. Back-endda u 4 marotaba borgan. Sizni naqaysiz zaprosiz, ya'ni so'rov. Siz bitta so'rov bosgansiz klik bilan, u 4 ta borgan. Siz bir marta to'lovga bosyapsiz, sizda bitta to'lov ko'rsatyapti, lekin backendga 4 ta sizni kartangizdan yechib olsin deb kelyapti. Ya'ni UI da, front-endda xato ko'rsatyapti. Bu mana keyinchalik bu dastur chiqib ommaga berilgandan keyin bu juda katta xato bo'lib, saytga ishonchsizlik ortib ketadi. Bu saytga ishonma, hozir bitta olasan, 4 tani pulni olib qo'yadi deydi. Aslida u bitta olmagan, siz 4 ta olgan bo'lasiz. Sizga 4 ta keladi. Ikkinchidan tushunmoq kerak. Men bitta olganman-ku desangiz, "Yo, siz 4 ta olgansiz. Mana" deydi, "siz chekingiz chiqib kelyapti." "Voy, baraka topku" deydi. "Mana saytga bitta olganman." Desa, bunday saytga kirsa, dasturchilar to'g'rilab qo'ygan. Endi bitta olgan, unga 4 ta turibdi. Endi yana nima bo'ldi? Ikkinchi muammo. Sizlar mashinik ekansizlar deydi. Aslida bu hech kimni aldayotgani yo'q. Bu jarayon dasturchi testerni naqasdan o'tmagan, to'g'ri testlanmagan jarayon bo'ladi. Ya'ni qanchalar ertachi testlansa, shift left bo'lsa, shunchalar xato kam bo'ladi. Shift left qanday amalga oshiriladi? Talablar darajasida test nuqtai nazaridan ko'rib chiqiladi. QA testlovchi dastur nima qilish kerakligini yozilgan hujjatni tekshiradi. To'liq, masalan, ishqo saytini yasalashdan oldin hujjat beriladi. Yoki Flexobo sayti yasalashdan oldin hujjat beriladi. Flexobo sayti nima? Beriladi. Ishqo o'zimiz saytimizni misol keltirsak, mana ishqo sayti nima? Demak, vakansiyalar va sohalar va korxonalar bor sayt. Bu yerda nima bo'ladi? Chap tarafda ishqo ikoni bo'ladi, icon va hudud tanlash bo'ladi, vakansiyalar bo'limi bo'ladi, korxonalar bo'limi bo'ladi, sohalar tanlanganlar login bo'limi bo'ladi va tagida uni ostida kartalar bo'ladi. Ya'ni kartaga kirganda shu kartaga muvofiq ish qidirish bo'sh ish o'rinlari chiqib keladi degan narsa bo'ladi. Bu hujjatda bo'ladi, hali sayt bo'lib yaratilmagan. Masalan, mana shu narsa ya'ni tester tomonidan ko'rib chiqiladi. Bu to'g'rimi o'zi? Shunday bo'lish. Qani, keyin kod yozilish jarayonida ham tester bunday tekshirib ketaveradi. Menga bergan dasturlaringda chap tarafida bo'lishi kerak edi karta. Siz o'ng tarafga qo'yapsiz keyin taqriban. Desa, ha, bu keyin o'ylangan. Demak, tester yozib qo'yadi. Dokumentatsiyani o'zgartirish kiritamiz. Sizlar kartani o'ng tarafda bo'lishing. Ya'ni testlash boshidanoq testlovchi har bir jarayonni tekshirib boradi. QA testlovchi dastur nima qilish kerakligini yozilgan hujjatni tekshirib boradi. Noaniqlik, nomuvofiqlik, kamchiliklar aniqlanadi. Boyagidek aytganimizdek, o'ng tarafda bo'lyapti karta. Ya'ni developer dasturchi o'ng tarafda qilib qo'ygan. Aytasiz, "Voy, men tekshiraman, ishlayapti, lekin hujjat bo'yicha biz chapda deganmiz. Ertaga rahbarlar biz mijozni ham talablab o'rganamiz-ku. Mijoz chapda bo'lishi kerak deb yozgan bo'lsa, siz o'ngda qilgan bo'lsangiz, menga mijoz gapiradi yo'q deyishimiz kerak. PM gapiradi yoki boshqaruvchi. Demak, kod yozilishdan avval test yozish. Bu aytib o'tdik, TDD, ATDD, BDD bosqichlarini avval test, keyin kod. Shift leftni ustuni hisoblanar ekan, bu aytganimiz. Dasturchi va QA hamkorlikda test ssenariyini yozadi. Siz test ssenariyi o'zi nima desa, hozir bir misol o'laroq o'zim yozganini keltirib o'tishga harakat qilaman. Test ssenariy deganda sodda tarzda test ssenariy. Masalan, mana bizni kompaniyaning test ssenariysi. Masalan, kompaniya qurish test bu biroz tushunarsiz ekan. Test ssenariy deganda testlashni qaysi jarayonda olib borish. Masalan,
Mana Flexobo saytini ko'rsak. Bu sayt qanday testlaysiz? Siz testni qaysi jarayondan boshlaysiz? Mana buttonlar bosib boshlaysizmi? Yo'q. Bu testlashning o'ziga yarasha tartibi, o'ziga yarasha standarti bor. Masalan, asosiy ishlatiladigan funksiyalar bo'ladi saytda. Demak, bironlarni zakazlarni ko'rish. Ya bo'lmasa yangi zakaz ochish bo'limlari. Demak, yangi zakaz ochish bo'limiga bossangiz, sizdan bir nechta talablar so'raydi. Ya'ni bu o'rinlarni to'ldirish, qanaqa o'rinlar bo'lishini sizdan so'raydi. Demak, shu o'rinlarni qanday testlash, nimalar yozish kerakligini siz ssenariy qilib chiqasiz. Masalan, add load degan buttonni bosdik. Bosdingmi? Bosdik. Xo'p, buni bosgandan keyin nima chiqdi desa, va Flexobo saytiga qaytsak, mana add load bosgandan keyin route and load degan chiqdi. Demak, mana route and load. Demak, buni yozib chiqamiz. Keyin nima bo'ldi? Route and load ga chiqqandan keyin pastda from to degan chiqdi. Dan gacha. Endi demak saytimizga kirsak, Flexobo mana from to. Demak, mana ketma-ketlikda nima qilishimizni yozib chiqyapmiz. Demak, birinchi from to ni, keyin load type, keyin load weight ni tekshiramiz deb bir yozib chiqdik. Xo'p, umumiy shunaqa narsalar qilib chiqdik. Bu demak shu boya aytganimdek test yozilishdan oldin ssenariylar yozib chiqyapti dasturchi bilan birga. Shunday bo'lishi haqida. Xo'p, CI/CD haqida keyingi darsimizda aytib o'tamiz. Keyingi darslarda, chunki hozir biroz murakkablik qiladi. Kod kiritilishi bilan bu avtomatik testlashga tushadi. Bu tez fikr almashinuvini beradi. Har o'zgarishda avtomatik sinovdan o'tadi. Xo'p, dasturchi masalan, sodda qilib tushuntiraman CI/CD ni. Mana login degan, birinchi login degan bo'lim ochdi. Yozdi shuni kodini. Endi siz shunday test yozasiz, automation test yozasiz. CI/CD asosan automationga tegishli, manual emas. Shuning uchun keyinroq o'rganamiz dedik, lekin baribir mavzudan chetlashmagan holda kuyiga bog'liq bo'lgani uchun aytib o'taman. Demak, dasturchi kod yozadi, login kodini. Siz login kodiga test yozasiz. Xo'p, login bosilganda mana bu o'rtada oyna chiqishi va o'rta oynaga istalgan masalan men raqam kiritilishi va kirish tugmasi bosilishi va SMS, mening telefon raqamimga SMS kelishi, misol uchun hozir SMS kiritsam, xo'p. Bu yanada bunaqa bo'lishi uchun mana SMS kiritsam, mana men kirishim uchun sanatni so'raydi. Endi biz bu yerda sanani ham kiritamiz, mayli. Xo'p. Sanani ham kiritsak, kirdik demak. Sanani ham kiritdi, demak men saytga kirib bordim. Mana shu jarayongacha bo'lganiga biz automation test yozamiz. Qanday yozamiz buni? Endi bu keyingi darslarda o'tamiz, chunki bu juda katta tema, automation test yozish bir martalik bo'ladigan mavzularimiz. Demak, shu narsaga biz test yozamiz, automation. Dasturchi yozib bergan test avtomatik tarzda test yozamiz. Bu login buttonini bosadi, nomer kiritadi, kirgandan keyin SMS ni kiritadi, xo'p, tug'ilgan yilni kiritadi va asosiy menyuga kirib boradi. Xatolarsiz borishi kerak. Shuni biz test yozamiz, dasturchi kod yozadi, kod bilan ikkalasi test to'qnashadi. Demak, testerni yozgan kodidan o'tsa, u avtomatik tarzda asosiy kodlar ro'yxatdan o'rin oladi. Demak, bu kod ro'yxatdan o'tgan, testdan o'tgan, ishlayapti degan narsa o'rinda. Bu statik tahlil bo'lar ekan. Kod bajarilmasdan turib xatolarni analiz qiluvchi vositalardan foydalanish. Endi bu ba'zi bir shunaqa toollar bor, SLint, SonarQube, PyLint degan toollar. Bu ya'ni kodni tekshirib beradi. Dasturchining kodini QA kelishidan oldin o'zi kodini maxsus platformaga joylaydi. Xuddi Google ga operativ sayt qilgandek, o'sha maxsus toollar bor. Endi bunaqa darajada sodda emas, albatta qiyin. Joylagandan keyin kodni u filtr qilib beradi. Qani bu kodda buni qiyin kodlar yozibsan. Bu koding 3 sekundda ishlaydi, lekin bu 1 sekundda ishlaydigan kod qilib berish mumkin. Bu koding ishlaydi, lekin bu koding boshqa kodga zarar berishi mumkin deb kodni ichidagi xatolarni topib beradigan maxsus toollar bor. Endi bu developerlarga oid narsalar. Xo'p, demak, keyingisi non-functional testlarni erta boshlashimiz kerak. Ya'ni bu shift leftda, ya'ni ishlash tezligi, ishonchli testlarni oxirigacha kutmasdan kompaniya darajasida boshlash kerak. Demak, umumiy bugungi darsimizni tushunadigan qoidasi nima foyda beradi ertash testlash? Qo'shimcha vaqt, resurs tejaydi. Keyin esa keyingi keyin bo'ladigan xatolardan ko'ra dastlabki xatolar chiqishi bu kompaniyaga ham
loyihaga ham ancha obro'sini oshiradi va zarardan oldini oladi. Xo'p, stakeholderlarni ishontirish nima uchun muhim degan savol bor ekan. Shift left bu madaniyat. Barcha jamoa bunga ishonsa va qo'llasa u ishlaydi. Ya'ni shift left ham O'zbekiston diyorlarida asosan bizda diyorlarimizda yo'q narsa, lekin bu narsa madaniyat hisoblanar ekan. Agar faqat QA testchi xohlasa, faqat QA xohlayapti shift left, ya'ni test jarayonini dastlab baravaqt ko'rishni faqat QA xohlasa, lekin dasturchi, PM yoki biznes bunga rozi emas, amalda bu yondashuv ishlamaydi ekan. Xo'p, xulosa, assalomu alaykum. Shift left bu testni oxiriga qoldirmasdan dastur hali reja bosqichidanoq sifatga e'tibor qaratish. Bu yondashuv testlovchi faqat xatoni topuvchi emas, sifatni shakllantiruvchi ishtirokchiga aylanadi. Demak, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatulloh.